Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Marhaboxon opa, siz bo'lasizmi? Albatta men. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Rahmat. Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q, rahmat. Bezovta qilmadingiz. Yaxshimisizlar, charchamayapsizmi? Rahmat, tashakkur. Avvalambor bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayzu barokatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan ezgu niyatlaringiz, go'zal istaklaringizga yaratgan Robbim sizni yetkazsin, ilohim. O'tganingiz kelsin, rahmat. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin bir insoningiz sizga atalgan tabriknomalarni, go'zal dil izhorlarini biz orqali sizga yetkazishni niyat qilgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz, qay bir yaqin insoningiz mana shunday samimiy istaklarni siz tomonga yo'llagan bo'lishlari mumkin? Turmush o'rtog'im. Albatta adashmadingiz, zero sizni yaxshi ko'rguvchi, ardoqlaguvchi va hurmat qilguvchi yaqin insonlaringiz Hasanboy aka tomonlaridan chiroyli dilnomalar yetib kelibdi. Qolaversa, ularga qo'shimcha ravishda farzand ne'matlaringiz Olimjon, Madinaxon, Muhammadjonlar tomonidan ham qabul aylaysiz. Rahmat. Ijozat bersangiz, mana shu yaqin mehribon insonlaringizni sizga atalgan samimiy tabriknomalarni Alloh qodir qilguncha o'qib eshittirib bersam. Inshaalloh. Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonim, qadrli insonim. Hayot yo'llarimning hamrohi, oilamizning qirolichasi bo'lgan turmush o'rtog'im. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz, shukrona kuningiz bilan chin dildan samimiy muborakbod etaman. Sizga dunyodagi eng ezgu, eng chiroyli tilaklarni tilab qolaman. Ilohim tanu joningiz sog', umringiz uzun bo'lsin. Qarshi olgan yoshingiz sizga xayrli bo'lsin. Bundan-da go'zal yoshlarni qarshi oling, ilohim. Har bir kuningiz fayzli, barokatli bo'lsin. Fayzli, barokatli kunlaringizni safi ko'payaversin. Allohim uyingizga nur, qalbingizga huzur, ishlaringizga esa omadlar ato aylayversin. Bizga ko'rsatayotgan mehringiz, mehnatlaringiz evaziga Allohim sizni ikki dunyo saodati ila siylasin. Ilohim yaqinlarimiz bilan haj, umra safarlariga bormoqlikni, Baytullohni tavof aylab, Makka yu Madinani ziyorat qilmoqlikni yaratganim nasib ro'za aylasin. Aziz boshingiz hamisha omon bo'lsin. Sizdek umr yo'ldosh bilan siylagan, sizdek mehribon insonni menga tuhfa aylagani uchun Allohimga shukronalarim, hamd u sanolarim bo'lsin. Ilohim farzand ne'matlarimizni baxt u kamolini ko'rib yuraylik. Umringiz bo'yi sizni baxt va iqbol tark etmasin. Parvardigori olamim sizni baxtlilar ichida eng baxtlisi, omadlilar ichida eng omadlisi etib o'zi sevgan ummati-yu bandalari qatorida asrasin, ardoqlasin. Yana bir bora ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat, o'tganingiz kelsin. Vafoligim ahdimsan, senda doim xayolim, Alloh bergan baxtimsan, rahmat senga ayolim. Har doimo go'zalsan, har go'zaldan o'zarsan, chiroylisan, asalsan, rahmat senga ayolim, deya mana shunday chiroyli samimiy tilaklarni yo'llab qolgan ekanlar. Rahmat, avvalambor sizlarga ham ko'p kelayotgan yangi yillar bilan tabriklayman. Hamisha charchamanglar, bizga o'xshagan nima deyman endi, insonlar uchun shunchalik ana qilibdilar. Sizlarga ham rahmat. Tashakkur. Allohim hamisha bolalaringizga baxtini ko'ring. Ilohim. Meni ham shunchalik tabriknoma ana qilibdi. Xo'jayinimga rahmat. Hamisha tan-joni sog' bo'lsin. Allohim kim nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Hojilarga borishlik niyat qilsin sizlarga ham. Ilohim aytganingiz kelsin. Rahmat katta. Biz ham mana shunday samimiy dilnomalarga qo'shilib qolamiz. Ilohim yuzlardan oshib, minglar bilan yuzlashib yuring deymiz. Mana shunday yoshlarni ko'pini ko'rib yuring ilohim. Doimo oilangiz, farzandlaringiz, turmush o'rtog'ingiz baxtiga sog' salomat bo'lib uzoq umr ko'ring deymiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat sizga ham, ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling. Rahmat, sog' Xo'p. O'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. Qaylarda bo'lmayin, sandadir xayolim. Yaxshiyam borsan ey, san jufti halolim. Men uchun sen bor, ne tashvishim bor. Yo'qchiligu to'qchilikda sabrligim bor. Bugun ishim zo'r bo'ldi, cho'ntak pulga to'ldi. Yo'ldaman jonginam, sizga $100 bor. Jonim, xonim, o'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. Qaylarda bo'lmayin, sandadir xayolim. Yaxshiyam borsan, san jufti halolim. Jonim, xonim, o'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. San momo, man bobo bo'lib yuraylik jonim. Qo'sha qarib yuraylik san bilan ilohim. Gohida kech qolsam uyga shoshilmay, san meni kutarsan doim uxlamay. San meni onashim, go'zal yuzligim, shubhaga borma, bag'ringni tilmay. Jonim, xonim, o'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. San momo, man bobo bo'lib yuraylik jonim. Qo'sha qarib yuraylik san bilan ilohim. Jonim, xonim, o'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. Qaylarda bo'lmayin, sandadir xayolim. Yaxshiyam borsan ey, san jufti halolim. Jonim, xonim, o'zimni ayolim, jonim, xonim, o'zimni halolim. San momo, man bobo bo'lib yuraylik jonim. Qo'sha qarib yuraylik san bilan ilohim.